Nos çekkanlar, yoshlar bepushlikka duch kelishlik xavfi bor. Mana shu sababli bepushlik kasaliga duch kelganlarni davolashlikni deyarli imkoniyati yo'q ekan. Rossiya Fanlar Akademiyasining bergan ma'lumoti. Og'zidan rak bo'lganlarda 80% nos chekkan. Bu statistika, bu fakt bu. Sigaret tashlab nosga o'tib oldim deydi. Nos sotayotganlar nimani sotayotganlarga qarab qo'yinglar. Musulmon ummatining qirilishiga yo'q bo'lishiga hissalarni qo'shyapsizlar. Sigaret sotayotganlar. Ajib. Katta savdo markazlarida g'arbda 20% daromad sigaret sotishlikdan kelar ekan. Sigaret sotadiganlar. Sigaret sotadiganlar. Hojaka bo'ladi. 5 mal mashinamizga chiqadi. Magazinida eshitadi deganda sigaret sotiladi.